Ushbu diskleymerni hech kim o'qimaydi, hatto tushunmaydi ham. Lekin biz talabga rioya qilgan holda ushbu video faqat ko'ngilochar maqsadlarga mo'ljallanib, biron kimni xafa qilish maqsadimiz yo'q. Ushbu videodagi barcha voqealar o'ylab topilgan. Real voqealarga o'xshashlik tasodifiydir. Muallif tomonidan bildirilgan barcha fikrlar inson qadr-qimmatini kamsitishga qaratilmagan. Har aytgancha, oilaviy ko'rish tavsiya etilmaydi. Gapdoira kazzor zulfidan Rossiyaga ketishimizni oqizmay, tomizmay tag'aga aytib berdi. Nima bo'lsa ham uyni yutqizib qo'yganimiz aytib qo'ymasin. Manga kerak uy. Manga kerak emas, sizlarga, uy ham sizlarga, hovli ham, hamma narsa sizlarniki. Nimaga aytgan qilmaysizlar sizlar? Chunki bugundan boshlab bu qishloqda men rishalaman. Rastalyanni saqlab, bugundan boshlab nima ish qilasan, kim bilan yurasan, nima yeb ichasan, menga Polu Pogba, tushundingmi? Yana kartada tog'angga yutqizgan aytib qo'ymadingmi? Seni bir shapat ursa, chuqu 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 tog'ajon deb aytib berasanmi? Gaday, mujikmisan? Men senga necha kun so'roq berdim? Menga qara, sen prokurormisan, menga so'roq ber ekan. Yutgan bo'lsang, uyni yutsan. Butun jonimni yutganing yo'q, butun dunyoni yutganing yo'q, tushunding? Mavguli. Tog'ajon, tog'ajon deb o'lib ketasan sen bir kun. O'zi bir tarafda jo'rka, bir tarafda tog'ang tofi jonimga tegdi. Jo'rkadan qutulsam bo'ladi, lekin tog'angdan qutulolmayman-da, Sayfi. Anu, bitta motivatsiyaga Malibumi. Tog'aga zo'r yarashadi, qorag'ayib. Mana tog'angga. Mehnat qil ekan gaday, rohatini tog'ang ko'rsinmi? Zarnigar? Qanaysan, yaxshimisan, tinchmisan? Qishloqda ko'rmay ketding, qayerga yo'qolib ketding вообще? O, pomidor kompot, to'xta tur. Uyga kirib birdan bankachani burab bermabsan-da, qopqoqni rezinchasi bo'lmabsan-da, bunday buralib uyda o'tiraylik. Eng mutabar zot ona bo'ladi, do'stim. Mana shu moshinda oda sotda, iltimos, onajonimni davola. Ey gaday, sendan ham yaxshilik chiqdi ekan, ha? Ona bunaqa, boyagi qiz kim edi? Yo'q, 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 aytmayman. Qo'y, senga hozir aytsam, butun qishloq bola hammaga aytib bersin. Yo'q, Aytmaysan, a? Yo'q, aytmayman. Aniq aytmaysan, a, Sayfi? U Zarnigar qiz universitet bitirib kelgan, o'qimishli qiz, qara, o'qimishli. Ha, tikuvchilik qiladi, ovqat pishiradi, mollarga qaraydi, bonkalar yopa uyda, hamma narsa o'zi menga mos. Yo'q, uni qara. Yo'q, mana jo'rka kazyol. Gaday, endi tog'a to'shni big'latadi. Yo'q, seni deb o'ylab hamma narsa gaday, jo'rka kazyol endi. Ketsak yur. Men boraman gaday, aytib beraman hamma Yur, manaqa qaramay qayerga. Hozir men bunga bilan nima bo'lsa borku, seni ham tog'angni ham qamataveraman. Qaramay chiqayga. Men borib aytaman. Yur, mana. Qarama, qarama. Qarama, qarama, e'tibor qilma. Garangmisan? To'xta deyapman men senga. Aytaman senga qo'shilmay, tog'adan qochib bo'lmaydi, tog'a hamma yo'laklar biladi Menga qishloqda. qara, tog'ang mushuk bo'lsa, men kalamushman. Ha, to'xtamayapsan. To'g'ri uyga bor. Gaday, seni bu qishloq bilar ha? Qishloqdagi yo'lak aksasini o'zim chizganman. Ushlaydi. Toza jonimga teging, tag'a tag'a. Hozir qochamiz, hamma narsani yig'ishtirib, Petropolskiyga qochamiz. Qochasan, ha, qochasan. Qochiraman man seni. Qochiraman man seni.